Axborot texnologiyalari asrida masofalar o'z ahamiyatini yo'qotib bormoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan Mo'ynoq tumanida ilk innovatsion telemeditsina klinikasi tashkil etildi. Tajribali shifokorlar poytaxtda turib masofaviy tibbiy ko'rikda ishtirok etishdi. Jarayonlardan Muqaddam Alimardon va reportaji. Faqat siz asosiy shikoyatingiz nimadan? Bolani diqqati sustmi? Shivirlab so'rang. Ko'proq banan yash ko'rasanmi, olmami deb. Shivirlab. Bolan dunyosi o'zini dunyosi. Siz agar multik ko'rayotgan bo'lsa, 5-6 marta chaqirganingizni qarayotgan bo'lsa, bu normal holat. Poytaxt Toshkent shahri va Qoraqalpog'istonning chekka Mo'ynoq tumani axborot texnologiyalarining imkoniyatlari, innovatsion loyihalar bu ikki hududni olis emas, o'zaro tutash manzillarga aylantirdi go'yo. Yurtimizda real vaqtda ishlay oladigan ilk innovatsion telemeditsina klinikasi ishga tushirildi va bugun Respublika ixtisoslashtirilgan pediatriya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining malakali professor va shifokorlari ish joylaridan turib Mo'ynoqdagi 18 yoshgacha bo'lgan surunkali kasalliklari bor bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazdi. Mazkur loyiha Mo'ynoq misolida O'zbekistonda ilk bor chekka hududlarda joylashgan aholini respublika markazidagi malakali shifokorlar va dunyoning istalgan nuqtasidagi tibbiyot muassasalarining mutaxassislari bilan onlayn tarzda bog'lab tibbiy ko'rikdan o'tkazish va sifatli tibbiy xizmatdan foydalanish, terapevtik davo maslahatlarini olish imkonini beradi. Innovatsion telemedisina klinikasi degan tushuncha bu O'zbekistonda ilk bor. Va bunaqa tekshiruv usullarida hech qanaqa kasallik ko'rilmagan. Buni yangiligi nimadaki, bu O'zbekistonda o'sha kasallarni distansion, ya'ni uzoq masofadan turib, o'rdan to'g'ri onlayn rejimda ko'rish imkoniyatini beradi. Kasallikni holati, kasallikni rivojlanish darajasiga baho berish imkoni beruvchi o'sha uskunalar bilan jihozlangan. Buni distansion qilishimizdan maqsad bu uzoq joylarda, chekka hududlarda tor doiradagi mutaxassislarni yetishmovchiligi va ularni kasalliklarini o'sha erta aniqlash uchun respublika markazidagi mutaxassislar bilan hamkorlikda innovatsion rivojlanish vazirligi va sog'liqni saqlash vazirligi birgalikda hamkorlikda ish olib borish. Mo'ynoqdagi klinika uchun qurib bitkazilgan yangi bino AQShning nufuzli kompaniyasi bilan hamkorlikda telemeditsinaga oid barcha kerakli asbob-uskunalar bilan jihozlandi. Endilikda onlayn tibbiy ko'rik asnosida shifokor masofadan bemor tasvirini ko'ribgina qolmay, uning ichki organlaridagi o'zgarishlarni aniq tashxislab, terapevtik davo o'tkazishi mumkin. Oxirgi 2-3 yilgacha bolalarni ko'rigi va barcha bemorlarni og'ir kasallik hollarida kelishligi shart edi, chunki boshqa yaqin usullari shu kompyuter axborot texnologiyalari hali amaliyotga kirib kelmagan edi. Mana shu loyiha bo'yicha boshlandi va men o'ylaymanki, mana ilk bor respublikada masofadan shu bemorlarga konsultatsiya berish, ko'ruvlarni o'tkazish, maslahat berish, davolashda, profilaktikada yoki bo'lmasa reabilitatsiyada bu juda ham muhim. Qoraqalpog'iston Respublikasidagi eng chekka hududlaridan bu Mo'ynoq tumanidan Nukus shahriga ham, Toshkent shahriga ham kelish juda ham qiyin. Telemeditsina, zamonaviy informatsion axborot texnologiyalari bu masofani yaqinlashtirib, bolalarga doimiy ravishda malakali mutaxassislar tomonidan yordam ko'rsatishga juda ham qulay va juda ham oson. Pandemiya sharoitida ham bu usul juda ham kerakli va juda ham muhim usuldir. Bu turdagi innovatsion telemeditsina klinikalarini kelajakda barcha viloyatlar, chekka hududlarida tashkil etish orqali aholini sifatli tibbiy xizmat bilan to'la qamrab olish maqsad qilingan.